Rasulullohning so'zlariga quloq bering. Namoz bu demak Allohning farzi, islomning ustunidan biri va har bir o'g'il qiz voyaga yetgandan keyin o'qishligi demak farzi ayn. Farzi ayn degani aynan ana o'sha bandaning o'zi bajarishligi shart bo'lgan amal. Boshqa odam qilsa u odamning nomidan soqit bo'lmaydi. Farzi kifoyada soqit bo'lishligi mumkin. Bir odam agar bajaradigan bo'lsa, ikkinchi odamdan soqit bo'ladi farzi kifoyada. Lekin farzi aynda aynan o'sha odamning o'zi bajarmaguncha bo'ynidan soqit bo'lmaydigan amallardan biri namoz. Xo'p, namoz o'qiyapmiz, alhamdulillah Alloh dargohida qabul qilsin. Lekin namoz o'qiyotgan odam ham namoz xon sifatiga biz munosib bo'laylik azizlar. Aziz namozxonlar, aziz birodarlar, namoz o'qiyapmizmi? Namoz xon nomiga munosib bo'laylik. Xo'p, biz qaysi joylarda xatoga yo'l qo'yyapmiz? Namozxonlarimiz bugungi kunda xatoga yo'l qo'yayotgan jihatlarimizdan biri namozga masalan kelayotganimizda avtoulovni masjidga kelayotganda yo'lni ustiga yoyinki odamlarga aziyat beradigan yoyinki yo'lni to'sib qo'yadigan qilib kirib ketmang. Namoz o'zingiz uchun o'qiysiz. Men o'qisam o'zim uchun o'qiyman. Ertaga o'zimiz javob beramiz o'zimizni nafsimiz uchun. Aytmoqchi bo'layotgan ha namoz o'qishga kiryapman-u deb orqadan bizni qilgan xatoyimizdan ikkinchi odam aziyat chekmasin. Chunki kasal odam bor, o'tadigan bemor bor, yoyinki turli xil yong'in idoralarining mashinalari bor, yo'lni to'sib qo'ymaylik. Demak, namozxonlar har jabhada namuna bo'lishligimiz kerak. Ikkinchisi, namozxon odam namuna bo'lishligi kerak. Namozxon odamni og'zidan fahsh so'zlar chiqmaydi. Ming afsuski namozga borib kelyapti-yu, lekin yana namozdan qaytgandan keyin o'zaro muloqotda fahsh so'zlarni oddiy so'z sifatida gapirayotgan namozxonlar, namozingiz qabul bo'lishligini xohlasangiz, Allohning kalomiga rioya qiling va tanha anil fahshai val munkar. Namozingiz sizni munkar ishlardan qaytarish kerak. Birovni so'kib gapirishlikdan, fahsh so'zlarni gapirishlikdan tilimiz saqlanishligi kerak.